Rifkat aka, assalomu alaykum. Kelinglar, jigar, Yaxshimisiz? nima gap, Sog'lik, yangi yaxshi. boy. Yaxshimisiz? Rahmat. Bu do'stimizga kamchilik? Mashina zararlandi aka. Faqat Aha. kelinglar, jigar, клиент. Nima gap? Qanaqa mashina minadilar? Gentrami, birorta mashina Как раз. qilib bering aka. Mana, как раз. Ikkita eshikda краска si bor. Oxiri 8000 ga beraman. 8200 ga bermadim. O'rtog'ingiz ekan, 8 ga berib yuboraman. Давай, jigar, yurgizaylik. Do'stim, ko'rinchi, краска si toza, 10 ming ekan. Do'stim, Rifkat aka 11 mingga bermayapti. Biz mani hurmatimdan 10 mingga beraman deyapti. Bir ko'rchi. Mashina yaxshi ekan, lekin yoqdi menga. Bo'ldi, Rifkat aka, mashina o'rtog'imga yoqdi. Baraka. Baraka. Bu 200 vakolat, 7800 mandan olasiz. O'rtog'imni aralashtirmay qo'yaverasiz. O'zi bilan договор qilib qo'yaman. Ha, Shu ertaga notarius 7800 kutaman. Bo'ladi. Shu, jigar. Aka, mashina lekin yoqdi, chiroyli mashina ekan. Jigar, xafa qilyapsiz. Rifkat akangizni oldi yopig'i bo'lmaydi, oldi ochig'i mashinalar. Baraka topasiz. Yaxshi ham shu do'stim bor. Bo'lmasam mashina bozorida yedirib yuborishyapti-yu. Begonalar yedirishini qo'ying, hozir do'stlar bor-u, uni qoshiqda yedirmayapti. Lovingizni tortib, kosasi bilan ag'darib qo'yapti, jigar. Mayli, baraka topasiz, yaxshi mashina. Jigar, atak qoyil qoldim. Ilon yog'iga do'l taqgan odam ekansiz. O'rganishim kerak bo'lgan narsalar bor sizdan, Asadullo. Rifkat aka, yana bitta iltimosim bor sizdan. Qo'limdan kelsa, jonim bilan, jigar. Shu mashinani bir 3 mingini berib, 5 mingini bir 2 oyga variant qilib bering. Ichib yubordingiz haqiqatdan.